Ko'pchilik сварщик larga oson, сварщик ham ishmi deydi-yu. Lekin o'zimga ham oson deb bilmayman. Sizlarni uyinglarni chiroyli qilish uchun qanchadan qancha mehnat, qanchadan qancha ko'z nuri. Mana bunaqa barmoqlar ketadi. Bunaqa qilib qiyshayib qoladi. Mana qilib yirtilib ketadi mana. Сварщик lar ham pul topish oson emas. O'rganish ham oson emas. Ha, xullas, nima demoqchiman, hamma ishni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Oson ishi o'zi yo'q. Mana qaysidir mijozimizni ko'nglini olish uchun mana shu ahvol. Pul topishimiz ham oson emas.